Azizlarim, hozir sizga uch xil yo'nalishda judayam чётко ozdiradigan mana shu setimizni tavsiya qilaman. Mandan ko'p so'raysizlar: ham ichimni tozalab, ham отёк larimni ketqizib, ham питание mga nimadirlar bormi, deb. Aynan shu набор siz uchun. Bu yerda ikki xil kokteylimiz bo'ladi. Kokteyllarni вкус ini o'zinglarga qo'yib beraman, ya'ni xohlagan mazalarini tanlab olasizlar. Mana bu mahsulotimiz esa Drain Effect. Buni ko'pchilik biladi. Bu butun organizmdagi ortiqcha suvlarni yuvib tushiradi. Kokteyl esa aqlli ovqat, kuniga 200 kaloriya beradigan, har bir mazasida 23 xil vitaminga ega bo'lgan ovqat hisoblanadi. Va mana bu esa detoksni birinchi шаг i. Detoksni vazifasi esa sizni ichaklaringizni шлак, желчь, мусор dan tozalaydi. Mana shu набор ni olsangiz, mana bunaqa шейкер набор da bo'ladi, alohida idishini olib yurmaysiz. Шейкер ham katta, bejirim 500 millilitrlik mana o'lchamga ega. Ichida, ichiga sut solasiz yoki suv solasiz va kokteyllarimizni tayyorlaysiz. Aynan shu набор bilan 20 kunda o'rtacha 5 kilodan 7 kilogacha